Xitoy hukumati Xinjiang Uyg'uristoni poytaxti Urumchi shahrida urush holati e'lon qilinganini aytdi. Bunga sabab shaharda so'nggi kunlarda 17 ta virus aniqlanganidir. Hozirda Uxan shahridan tajribali shifokorlar Xinjiang Uyg'uristoniga olib kelindi. Ular odamlarni tekshirishadi va maslahat berishadi. Ayni paytda biron ko'p qavatli uyda bitta virus topilsa, u yerdagi hamma tekshiriladi. Urumchi Xinjiang Uyg'uristonning eng yirik shahri. U yerda 3,5 million aholi yashaydi. Lekin nima uchun 20 taga ham yetmaydigan virus topilganda bunchalik qattiq choralar kiritilmoqda? Bunga sabab Xitoyda virus aniqlanishi so'nggi oylarda juda kam edi. Umuman Uxan va Pekindan tashqari bunchalik ko'p virus aniqlangan shaharlar bo'lmagan. Virus yuqtirganlar va undan nobud bo'lganlar soni bo'yicha Xitoy hozir dunyodagi 20 ta davlat ichida ham yo'q. Xinjiang Uyg'uristonda bu choralar kiritilishi anchayin hassos. Sababi aksar Uyg'urlardan iborat 1 millionga yaqin musulmonni Xitoy maxsus lagerlarga tashlagani aytiladi. Kuzatuvchilarga ko'ra, agar bu jamloqlarda virus tarqab ketadigan bo'lsa, ahvol yomonlashishi mumkin.